Davom etamiz. Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida ommaviy axborot vositalari vakillari, jurnalistlar va blogerlar ishtirokida press-tur o'tkazildi. Ishtirokchilarga elektr energiyasi ishlab chiqarish jarayonlari haqida ma'lumot berildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Dastlab ishtirokchilarga elektr stansiyasi mas'ullari ayni issiq ob-havoda elektr energiyasi ishlab chiqarish jarayonlari haqida atroflicha tushuntirish berib o'tdilar. Shuningdek, jurnalistlar ishlab chiqarish jarayonlarining mashaqqatini bevosita kuzatish imkoniga ega bo'lishdi. Ayni kunlarda stansiyaning 9-chi sonli energoblokida amalga oshirilayotgan joriy ta'mirlash ishlari haqida ham ma'lumotlar olishdi. Keyingi manzil korxonada bunyod etilgan quyosh fotoelektr stansiyasi bo'ldi. Prezidentimizning iqtisodiyot tarmoqlarida energiya tejamkor texnologiyalarni joriy etish va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida qurilgan quvvati 1.8 megavatt teng bo'lgan quyosh stansiyasi bugungi kunda samarali ishlab kelmoqda. Shu hududda o'rnatilgan quyosh fotoelektr stansiyamizda 1936 dona quyosh panellar o'rnatilgan. O'rnatilgan quvvati 1326 kilovatt ishlab chiqarish quvvatiga ega. O'rtacha 600 xonadonni elektr energiya bilan ta'minlab berish quvvatiga ega. Bu quyosh fotoelektr stansiyamizda bizga eng samarali, foydali tomonlardan biri gaz elektr energiyasi ishlab chiqarishda gaz sarflanishini hisobga oladigan bo'lsak, tabiiy gaz resurslarimiz o'zimizga iqtisod qilishga erishiladi. Ishtirokchilarga yashil stansiya haqida mutaxassislar tomonidan kerakli ma'lumotlar ham berib o'tildi. Ma'lumot uchun Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasi Markaziy Osiyoda quvvati jihatidan eng yirigi bo'lib, jami 10 energoblokning umumiy o'rnatilgan quvvati 3330 megavatni tashkil etadi. Press-tur davomida jurnalistlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga ham batafsil javoblar olishdi. Biz ishlatayotgan 1 kilovatt tok uchun mana shu elektr sohasi degilar qanchalik mashaqqat chekayotganini yana bir bor his qildik. Bu yerda olgan taassurotlarimizdan targ'ibotni yanada kuchaytirishni o'z oldimizga barcha jurnalistlar maqsad qilib oldik. Qatnashchilar shuningdek 2024-2025 yillar kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonlarining borishi bilan ham yaqindan tanishdi.